Qani, omin. Amin. Ilohi omin. Allohim, o'z ishlarimni rivojini bergin, qolganlarini o'zing bilasan. Hurmatli Telekom, sizga hamkorligingiz uchun minnatdorchilik bildirgan holda internet xizmati uchun hisobingizni to'ldirishingizni Yo'q, to'ldirmayman. Nima edi, nima qilasan? To'ldirmayman, pulim yo'q mani. Bor meni ol. Menga qaranglar. Sizlar mana shu laykni 3000 ta qilib turinglar, akalar. A shundoq chiqib bitta siyib kelaman. Hop. Siyib, undan keyin yotib ketaman. Xayrli safar, bo'ldi endi. To'xtab turay, tushunyapsanmi? Bo'pti. Shunga pul topgan, bunga pul topolmaydimi kiyimga? Yo'q, o'ziga qaramagandan tirnoqlari o'sib ketgan, tushunyapsanmi? Qaramagan o'ziga. Ha. Qaramagan, puli yo'q bo'lgani uchun-da, akalar. Ha. Kiyimi ham yo'q bechorani. Ularni yo'qotguncha. Boy. Samurayka. Samuray ekan. Qani, man bir yusuf yuboray. Ha, onangni. Oxir bir nima deb boring. Assalomu alaykum, do'stlar, qandaysizlar, salomatmisizlar? Sevgan o'yinni boshlayapmiz. Mana bizda yangi mehmonimiz o'rtamizga olganmiz. Ha. Nima yomon o'yin bo'ladi deb o'ylaymiz. Like deb bosib qo'ying. Lekin menchi, mendan o'zi козёл chiqmaydi, chunki bilasizlar-ku, farishta odamman-ku men. Ha, sizdan umuman козёл chiqmaydi. Qizadigan joyini topdim. Turasan. Basharangni yorib yuboraman man, borka. Voy, tankasizmi deysiz? Zo'r bo'ldi lekin. Bechora Ha, man tanka. edim, man edim. Xo'rlangan tanka, zo'rlangan tanka. Tezroq turg'izinglar, ey, tezroq turg'izinglar, og'a. Javohir turg'iza oladi, aka. Javohir yomon turg'izadi turg'izganda ham. Voy! Kimsan? Hoy! Voy. Kimsan deyapman, ey! Sen kimsin? Sen kimsin? Yo, sen kimsin? Bu kim bu? Yo, sen kim, bu kim? Shakka pakka boka batib, bokdan chiqib, milqatib, milqini o'q yo'q, chechasini o'q yo'q. Va shikoyatim Tortib ketadi. Subhanalloh! I wonder if that key fits this. Itdan tarkagan quvvatcha. Go. Ay! Wow, no. O'zgarmayapti deyapman, akalar. Opamni! Voy haromi! Voy! Nima otding, a? Nima otding? Og'a, to'xtang. Nimaga otding, maraz? Nima qildingiz mana bu? Nima qilamiz endi? Hech qilganimi? Unda ham tomondan ketamiz endi. Man bitta Yo'q, shu. Endi birinchi safar, akalar, birinchi safar hozir yorib tashlayman. Vertolyotda otish kerakligini bilmadim-da man. Man bilmaganimni bilmayman-da, yoshligimdan. Menimcha, bugunga yetadi. Videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosinglar va kanallarimizga obuna bo'lib, videochamiz haqida o'z fikrchangizni kommentariyachamizda yozib qoldirishni unutmang. Qani, bir nima deb Albatta, do'stlar, e'tibor uchun hammaga rahmat.